Bismillahirrahmanirrahim. Bir katık fırış, bütün ömür katık satıp Allah'dan hacge pül yığıp barışlığını sorardı. Allah yetkezdi, 14 tilla tenge kıldı. 14 tilla tengeni alıp belge bağlayıp seferge, hac mübarek seferge yol aldı. Dengizge kelip hacge ketiyetken kemege oturdu. Kemede maymun o'rgatgan lo'lilar ham bor edi. U maymunning egasi maymunga hamyon o'g'irlashni o'rgatgan ekan. Qatiqchi dam olib yotuvdi. Maymun bozni maymuni kelib yonidagi hamyonni shunday oldida baland angarga qarab chiqib ketib qoldi. Qatiqchi bor yo'q boyligidan ayrilganini bilib maymunbozni tomog'iga xanjarini tag'adi. Agar maymuning pulini bermasa men seni hozir so'yib olaman. Seni maymuning sen o'rgatgansan dedi. Bo'ldi olib beraman dedi. Tepada chiqib olgan maymunga qarab o'zini yonidan hamyonni olib, chunki maymunlar taqlidni yaxshi ko'radi. Biron nima ish qilsa shuni qiladi. Egasi maymunga ko'rsatib turib hamyonni og'zini ochdi. Maymun ham qarab hamyonni og'zini ochdi. Ichidan maymunboz tangani chiqazdida yerga tashadi. Yana bir tangani oldida yana yerga tashab maymunni shunday qisindib qarab turdi. Maymun bir tanganimde oldi. Kemaga qarab tashadi. Ha, Xudoga shukr deb bittasini oldi. Ikkinchisini de chiqazdi da dengizga qarab otdi. Bitta tangani kemaga tashardi, bitta tangani dengizga tashardi. 7ta tanga dengizga tushib ketdi, 7ta tanga qatiqchini qo'liga keldi. Ya Rabbim, tavba qildim, Allah tavba qildim. Teng yarimiga suv qo'shib sotardim qatiqni. Suvniki ketdi suvga, qoldi qatiqni puli yonga degan ekan. Halaldan toping, halali nasib qilsin, halalini zakatini bering, bütün avlod ajdodingizga nasib qilsin. Pul inson uchun juda hayotda kerak narsa, lekin halolini xaridor bo'lish kerak. Chunki ko'zni quvontirgan, qo'lni quvontirgan, ko'p bo'lib ko'ringan harom mol hech qachon yaxshilikka nasib etmaydi.